Assalomu alaykum qadrli muxlislar, Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi efirda. Dunyodagi eng muhim voqealar tafsiloti bilan tanishing. 2-iyul kuni Isroil armiyasi G'azo sektorining janubiy qismini bombardimon qilib, minglab odamlarning uylaridan qochishiga sabab bo'ldi. Bundan bir kun oldin Isroil Rafah va Xon Yunus atrofidagi shahar va qishloqlarda yashovchi aholiga evakuatsiya qilishni buyurgan. Isroilning Rafahga hujumida kamida 7 falastinlik o'lgan, G'azoning shimoliy va markaziy hududlariga hujumlarda esa 12 odam nobud bo'lgan. Isroil havo hujumida shuningdek g'arbiy sohildagi Nurshams qochqinlar lagerida 4 kishi o'ldi. BMT bosh kotibining so'zlovchisi Stefan Dujarrik bunday evakuatsiya natijasida falastinliklarning azob-uqubatlari kuchayib, gumanitar yordamga ehtiyoj yanada oshishi haqida ogohlantirdi. Dujarrikning aytishicha, ayrim odamlar ikkinchi va hatto uchinchi bor ko'chishga majbur, ammo boradigan joyi yo'q. Isroilning evakuatsiya haqidagi ko'rsatmasidan bexabar qolgan minglab odam Isroil hujumlari paytida qochishga majbur bo'ldi. Xon Yunusdagi Yevropa kasalxonasini ham ko'chirishga to'g'ri keldi. Bir odamning aytishicha, ko'plab kasalxonalar vayron bo'lgan, yaradorlar tibbiy yordamsiz o'lmoqda. BMTning G'azoda gumanitar yordam va qayta qurishga mas'ul vakili Sigrid Kaagning aytishicha, Isroil may oyida Rafahga hujum boshlanganidan beri 1 milliondan ziyod odam ko'chishga majbur bo'lgan. Urush boshidan sektorda ko'chirilganlar soni jami 1.9 millionga yetdi, ya'ni aholining 80%. Sigrid Kaag bu haqda BMT Xavfsizlik Kengashiga so'zlagan. Unga ko'ra, hozirda G'azoning hech bir joyi xavfsiz emas. Rasmiy sektorga ko'proq gumanitar yordam yo'llashga, Rafah chegarasini ochishga, gumanitar yordamni kuchaytirish uchun ko'proq pul ajratishga chaqirdi. Qozog'iston poytaxti Ostonada Shanghai hamkorlik tashkilotining 2 kunlik sammiti boshlandi. Xitoy prezidenti Si Szinpin anjuman bilan bir paytda Qozog'istonga davlat tashrifi bilan buyurdi. Ostonaga shousga qiziqish bildirayotgan mamlakatlar rahbarlari ham borgan. Si Tojikistonda ham bo'ladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Xitoy rahbari va Pokiston bosh vaziri Shahboz Sharif bilan. Shousda kuzatuvchi maqomiga ega Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on bilan. Sammit mehmoni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bilan ko'rishdi. Ikki tomonlama munosabatlar muhokama qilindi. 2001-yilda Rossiya va Xitoy tashabbusi bilan tashkil etilgan guruh Markaziy Osiyoning Turkmanistonda tashqari barcha respublikalarni o'z ichiga oladi. Yil sayin kengaymoqda. Ba'zi kuzatuvchilar uni g'arb manfaatlarini himoya qiluvchi katta yettilik, NATO kabi tashkilotlarga raqib sifatida ko'rmoqda. 2017-yilda tashkilotga Hindiston va Pokiston, 2023-yilda Eron qo'shildi. Belarus, Turkiya, Saudiya Arabistoni va Misr a'zolikka navbatda turishibdi. Shosning bu yilgi yig'inida BMT bosh kotibi Antonio Guterish ham qatnashadi. Biroq Hindiston bosh vaziri Narendra Modi bo'lmaydi. Modi keyingi hafta Rossiyaga borishi kutilmoqda. Qayta saylanganidan so'ng ilk xorijiy safari. G'arb kuzatuvchilariga ko'ra, Putin Shanghai hamkorlik tashkilotining sammitidan uning mamlakati dunyoda yakkalab qo'yilmaganini ko'rsatish uchun foydalanadi. 4-iyul kuni Britaniyada muddatidan erta parlament saylovlari o'tkaziladi. Ommaviy so'rov natijalariga ko'ra, mamlakatda rahbar yangilanishi, hukmron konservatorlar hokimiyatni leyboristlarga boy berishi mumkin. Xalq konservatorlarning 14 yillik boshqaruvidan to'yganini, o'zgarishlarga tayyor ekanini aytadi. Ingliz xalqi mamlakat taqdirini hal qilmay qo'ygan, deydi bir ayol. What is going to happen in the country? Not across the board. Hech biriga ishonmayman. Ayniqsa bosh vazir Boris Johnson yolg'on so'zlaganidan beri, deydi bir nafaqaxo'r. Boris Johnson sobiq bosh vazir bo'lib, COVID-19 paytida lockdown qoidalarini buzib, bazm uyushtirgan. Johnson so'nggi 8 yilda bosh vazir bo'lgan 5 konservatordan biri. Narxlarning balandligi hammani qiynayapti. Mashmasha janjallardan ham to'yishgan, deydi London universitetidan Ursula Hackett.
Kir Starmer boshchiligidagi muxolif leyboristlar partiyasi ijtimoiy so'rovlarda 20% bilan oldinda. U bosh vazir bo'lgudek bo'lsa, iqtisodiyotni tiklashdek qiyin vazifa bilan yuzlashadi. Starmer hukumati xarob bo'lgan davlat xizmatlarini tuzatishga pulni topishi o'ta qiyin bo'ladi, deydi Qirol London kolleji professori Anand Menon. Starmer hukumati Rossiyaning Ukrainadagi, Isroilning G'azodagi urushlariga doir qanday siyosat yuritishi mumkin? Ikki yirik partiyamizning davrimizning bu ikki yirik inqiroziga nisbatan siyosatida farq katta emas. Bu borada biror jiddiy o'zgarish bo'ladi deb o'ylamayman, dedi Menon. Kichikroq partiyalar saylov natijalariga ta'sir qilishi mumkinligi aytilmoqda. Markaz sol liberal demokratlarda konservatorlarni hatto 3-chi o'ringa surib qo'yish imkoni bor. Immigratsiyaga qarshi, Brexitni qo'llab-quvvatlovchi islohot partiyasi esa konservatorlardan ovozlarni olib qo'yishi mumkin. 2018-yilda tuzilgan millatchi partiya sardori Nigel Farage 7 muvaffaqiyatsiz saylovdan so'ng parlamentga ilk bor saylanishga umid qilyapti. Farage muhim bo'lmagan immigratsiyani to'xtatishga, Yevropaning inson huquqlari konvensiyasidan chiqishga, Lamanch orqali kichik qayiqlarda kelayotgan muhojirlarni Fransiyaga qaytarib yuborishga va'da bermoqda. AQSh prezidenti Jo Bayden Oliy sudning sobiq prezidentlarini rasmiy lavozimi doirasida amalga oshirilgan harakatlari uchun jinoiy javobgarlikdan himoya qiluvchi qarorini tanqid qilmoqda. Tramp suddan 2021-yil 6-yanvarida Kapitoliyga bosqin bilan bog'liq ayblovdan himoya so'ragan. Amerika xalqi Donald Trampning 6-yanvarda demokratiyaga hujumi uni davlat ishiga, mamlakatimizning oliy idorasiga saylanishga yaroqsiz qilishini hal qilishi kerak. Amerika xalqi Trampning o'z hokimiyatini saqlab qolish uchun zo'ravonlikka moyilligining to'g'ri yoki noto'g'riligini hal qilishi kerak, dedi Bayden. Trump ijtimoiy sahifasidagi izohida Oliy sud qarorini olqishlab, Oliy sud menga qo'yilgan ayblovlarning aksariyatini yo'qqa chiqardi. Jo Bayden endi ko'ppaklarini qo'lga olishi kerak. Mamlakatimiz yana buyuklikka urg'u berishi zarur, deb yozdi. Oliy sud Trampga qarshi saylovga aralashish ayblovini olib tashlagani yo'q. Baydenning prezidentligini savol ostiga qo'yayotgan Tramp 2020-yil prezident saylovi natijasini bekor qilish harakatida ayblanmoqda. Chicago Kent huquq kollejining professori Harold Krentning aytishicha, Trampning 6-yanvar voqealariga sabab bo'lgan harakatlari ham rasmiy ham norasmiy harakatlarni o'z ichiga oladi va demak, Tramp buning uchun javobgarlikka tortilishi mumkin. Agar uning xususiy nomzod sifatida ish tutgani hisobga olinsa, Trampning harakatlari norasmiy harakatlar toifasiga kirgan bo'ladi. Ammo uning vitse-prezidentga Senatda nima qilishi kerakligi haqida ko'rsatma bergani, Adliya vazirligi bilan saylovda qalloblik bo'lganini muhokama qilgani uning rasmiy darajada ish yuritganini ko'rsatadi, deydi huquqshunos. 27 iyun kuni bo'lgan teledebat paytida 6-yanvar voqealari birrov tilga olindi. George Mason universitetida siyosatshunos professor David Ramadanning aytishicha, agar Biden saylov shtabi mavzuga jiddiyroq yondashsa, Kapitoliyga bosqin saylov kampaniyasida muhim masalaga aylanishi mumkin. Bayden saylov shtabi mustaqil saylovchiga bu haqda tez-tez eslatib turishi kerak. Shunda bu katta muammoga aylanadi. Har holda bunga 3 yil bo'ldi. Bu haqda har kuni gapirilmasa, odamlar boshqa narsalarga chalg'ib, esidan chiqarib qo'yishi mumkin, deydi olim. So'nggi yillarda amerikaliklar orasida ikkiga bo'linish kuzatilmoqda. Bir taraf demokratlarga, ikkinchisi respublikachilarga yon bosyapti. O'rtada turgan saylovchi saylov kuni jarayon natijasini belgilashi mumkin.
Nomzodlar mustaqil saylovchilarni o'z tomoniga og'dirishi kerak. Saylovda g'alaba yoki mag'lubiyatni belgilaydigan shular. Ularning katta qismini ayollar, so'ng yoshlar tashkil etadi. Biroq ularni ishonchli saylovchi deb bo'lmaydi, deydi Ramadan. Oliy sud qaroriga qaramay Trampga saylovda aralashish bo'yicha qo'yilgan ayblov olib tashlanmaydi. Biroq bu ish bo'yicha sud mutaxassislar nazarida saylovgacha boshlanmaydi. Bu ish Oliy sud qarorini deb cho'ziladi. Agar Trampning asl maqsadi shu bo'lgan bo'lsa, u muvaffaqiyat qozondi, deyavering, deydi Harold Kent. Trump prezidentlikka saylanganidan so'ng sud tomonidan aybdor topilsa, o'zini afv qilishi mumkinmi yo'q, ayni paytda huquqshunoslar tomonidan keng muhokama etilmoqda. Bu o'rtada Nyu-York sudyasi Trampga may oxirida chiqarilgan hukm bo'yicha jazo chorasini belgilashni sentyabrga qoldirdi. Sudning oddiy fuqarolardan tanlangan hay'ati sobiq prezidentni shahvoniy filmlarda o'ynagan aktrisa bilan 18 yil oldin jinsiy aloqada bo'lganini yashirish uchun kompaniyasi hisobidan ayolga pul to'lab, moliyaviy hujjatlarni soxtalashtirganlikda va yana bir qator ishlarda aybdor deb topdi. Sudya jazo chorasini 11 iyul kuni e'lon qilishi kutilgan edi. Ammo Oliy sudning sobiq prezidentlar uchun daxlsizlik haqidagi qarori ketidan hukm 18 sentyabrga qoldirildi. Trampning advokatlariga ko'ra, Oliy sud qarori unga qo'yilgan jinoiy ayblovni bekor qilish uchun yetarlicha asosdir. Bu xalqaro hayot dasturining bugungi sonidan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Sizlar bilan keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.